Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari, chorvavet muxlislari. Bugungi ko'rsatuvimizda sizlar bilan o'sha hayvonlarga qanday vitamin yetishmaganda qanday preparatlarni qo'llash haqida gaplashamiz. Bunda o'sha sut yo'nalishi bo'lami, yosh buzoqlar bo'lami, qo'ylar bo'lami, bo'rdoqqa boqilayotgan ho'kizlar bo'lami, qanday vitamin preparatlari qo'llaniladi? Qaysi vitamin yetishmaganda hayvonlarda qanday klinik belgi beradi va ularni oldini olish, davolash uchun qanday tarkibga ega bo'lgan vitamin preparatlari qo'llanishi lozim? Shular haqida gaplashishga harakat qilamiz sizlar bilan. Demak, bunda vitaminlarni asosan ikki turga bo'lish mumkin. Bunda o'sha hayvonni umumiy holatini kuchaytiruvchi va yetişmeyen paytda oldini olish uchun profilaktik maqsadda ishlatiladigan vitaminlar. Bu nima degani? Demak, bunda o'sha umumiy holatini kuchaytirish deganda o'sha hayvonimizda ayniqsa kasallikdan keyin hayvonni umumiy organizmi susayishi, immuniteti past bo'lishi, kamqonlik yoki harakati past bo'lishi, mahsuldorlik past bo'lishi, sut miqdori kam bo'lib ketish holatlarda o'sha birinchi guruhdagi vitaminlar qo'llansa, ikkinchi guruhdagi bu umumiy holati yaxshi, sog'lom, lekin hayvonda ozg'inlik, turli tashqi muhit ta'sirlariga chidamsiz bo'lib qolishi, tez-tez kasallikni uchrashi hamda o'sha hayvonimizda nasl berish qobiliyati past bo'lishi bilan namoyon bo'ladi. Unda agar siz tayyor bo'lsangiz, maxsus xususiy yondashib boshlayman. Demak, birinchi bo'lib qo'llaniladigan preparatimiz bu butamin deb nomlanadi. Bu o'sha birinchi guruh vitamin guruhlariga kiradi. Buni funksiyasi nima? Butamin preparati, demak, bu asosan yirik shoxli qoramollar va mayda shoxli qoramollar uchun qo'llaniladi. Qolaversa, parrandalarga ham qo'llash mumkin. Buning asosiy funksiyasi, demak, hayvonlarni mabodo bozordan yoki boshqa bir fermer xo'jaligini ki boshqa bir fermer xo'jaligiga hayvonlarni ko'chirganingizda o'sha iqlim joy birdaniga o'zgarganda yoki birdan sovuq havo oqimi kirib kelsa yoki juda issiq bo'lib kelsa, o'sha saqlash sharoiti yetarlicha bo'lmaganda hayvonda stressga tushish holatlari yuzaga keladi. O'sha stressni oldini olish va davolash maqsadida ishlatiladi. Bundan tashqari hayvonda kamqonlik, o'sha e'tibor bergan bo'lsangiz, kamqonlik belgisiga to'xtalib o'tganmiz. Bunda kamqonlik belgisi asosan shilliq pardalar orqali aniqlanadi. O'sha kamqonlik belgisi yuzaga kelganda, o'shani oldini olish maqsadida, davolash maqsadida, bundan tashqari ishtahani susayishi, vazn olish qobiliyatini past bo'lishi hayvonlarda o'sha kalsiy hamda magniy almashinuvini yetarlicha bo'lmaganda mana shu butamin preparatini qo'llashni tavsiya qilaman. Bu guruhga faqat bu kirmaydi. O'sha busvan preparati, bu endi Xitoy mahsuloti hisoblanadi. Bu ham o'sha funksiyaga ega hamda bu butasal. Mana shu ko'p vetvrajlarimiz yaxshi biladi bu nimani. Juda ajoyib preparat. O'zim ham buni mana ko'p qo'llayman. Butasal yuqorida aytgan barcha talablarga javob beradigan preparat hisoblanadi. Hayvonlarda e'tibor bergan bo'lsangiz, asosan kalsiy va magniy yetishmasligi ko'p uchraydi hozirgi sharoitda. Aynan shuni to'ldirishda, oksidlanish qaytarilish, moddalar almashinuvini kuchaytirish, hayvonda harakatsizlik, bu harakatsizlik o'sha muskullarni yetarlicha rivojlanmaganligi bilan bog'liq bo'ladi. O'sha narsani ham, demak, davolab oldin olib beradi. Buni videoroligimiz oxirida buni qo'llashda ko'rsatib beramiz, o'sha vitaminlarini qaysi biri bo'lsa ham. Demak, buni asosan yosh buzoqlarda, demak, 3 oylikdan oshgan buzoqlardan boshlab qo'llash mumkin. Qo'llash tartibi qanday bo'ladi? Qo'llash tartibi o'sha hayvonlarimizni teri ostiga,
muskul orasiga hamda vena qon tomiri orqali to'g'ridan to'g'ri hayvon organizmiga yo'naltirish mumkin. Inyeksiya orqali. Bunda o'sha hayvonlarimizni 3 xil, demak, yo'l orqali buni qo'llash mumkin. Butasal tarkibi asosan o'sha butafosfan hamda B12 vitamini tarkibdan iborat qizil rangli preparat hisoblanadi. Bunu demak sizlarga agar o'zingizga nima deymiz? Vetvraj qo'l ostida harakat qilsangiz, tomir ichiga jo'natish tavsiya qilaman. Agar o'zingizga nima deymiz, ishonchingiz pastroq bo'lsa, hali endi o'rganayotgan bo'lsangiz, muskul orasiga, orqa son ustiga, muskul orasiga jo'natishingizni maslahat beraman. Demak, yirik shoxli qoramollar uchun katta hayvon bo'lsa, sigirlarimiz, buqalar bo'lsa 20-25 ml qo'llash tavsiya qilaman. Agarda yosh buzoqlar bo'lsa 10-12 gram 3 oylikdan oshgan toki o'sha tug'ish paytigacha bo'lgan davr bo'lsa 10-15 ml tavsiya qilaman. Qo'ylarga 2,5-5 ml miqdorida va undan boshqa nima deymiz, mana bu parrandalarga o'sha 1000 litr suvga demak 150-200 ml miqdorida qo'shib berasiz. Endi uni parrandani turiga hamda saqlan sharoitiga bog'liq. Buni iloji boricha qaysi hayvonlarga, cho'chkalarga, itlarga, mushuklarga ham qo'llasa bo'ladi. Buni o'sha qo'ldan keyincha rasmini qancha miqdorda qo'llanishini tashab qo'yaman. Ya zarur bo'lsa, bo'lmasa instruksiyada o'zining yo'riqnomasida qaysi hayvonga qancha miqdorda qo'llanish haqida yetarlicha ma'lumot mavjud. Va keyingi preparatimiz selen, mana selen vitamini E, selen. Buni hozir O'zbekistonda ishlab chiqarilgan turi, buni Rossiyada ishlab chiqarilgan turi ham mavjud. Nitafarm firmasi tomonidan. Buni maqsadli yo'naltirsa bo'ladi. Nima maqsadda? Buni funksiyasi nima? Bu selen vitamini demak hayvonlarimizda umumiy harakatni susayishi, kamqonlik, ishtahani past bo'lishi, kuya kelishni kechikishi, hayvonlarda bo'g'ozlik davrida o'sha homiladorni homiladorlik davrida homilaning yetarlicha rivojlanmasligi yoki o'sha jinsiy yo'llardagi kasalliklar, tuxum hujayrasi yetarlicha yetishmasligi, kuya kelishni demak kechikishdan tashqari kuya kelgandan keyin o'sha buqaga yuborganimizda homiladorlikni yuzaga kelishni nima deymiz? Rag'batlantiradi. O'sha homilador bo'lish jarayonini kuchaytiradi, yordam beradi. Bu ham hayvonimizga teri osti hamda muskul orasiga inyeksiya qilish orqali hayvonga yo'naltiriladi. Bunda selen vitamini asosan unochin hamda sigirlarga qo'llaniladi. Jinsiy tomonlama hayvonlarda bo'lishi mumkin bo'lgan kasalliklarni oldini olish, davolash ishlarini barchasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Selen miqdori asosan, demak, hayvonlarni 50 kg tirik vazn hisobiga 1 ml preparat qo'llaniladi. 2 oy, 3 oy, 4 oydan bir marta preparatni inyeksiya qilishingizni tavsiya qilaman. Mobodo o'sha yuqorida ko'rsatilgan kamqonlik holatlari yuzaga kelsa, kamchiliklar yuzaga kelsa, hayvonda kuyish holati kech, demak, orasi ochilib ketgan bo'lsa, qandaydir bir kasallikka ega, bir patologiyaga ega bo'lgan, yetarlicha rivojlanmagan bola tug'ayotgan bo'lsa, sigiringiz buni 7 kun yoki 10 kun oralig'i bilan urish mumkin. Bundan tashqari bu vitaminimizni yana bitta funksiyasi bor. Bu
oksitlanish qaytarilish jarayoni moddalar almashinuvini kuchaytirib beradi. Ya'ni o'sha bergan ozuqangizni hayvon organizmiga tezda nima deymiz, yuqishi, o'sha tezda hayvonga ijobiy ta'sir qilishini, demak, ta'minlab beradi. Keyingi vitaminimiz vitamin 34. Vitamin 34 hamda, demak, Intravit, bu Janubiy Koreya mahsuloti, bu Gollandiya mahsuloti juda yaxshi preparatlar. Bular umumiy hayvonda aminokislota, demak, vitamin yetishmasligi, mikroelement, makroelementlar yetishmaganda bu preparatlar qo'llaniladi. Agar sizda yosh katta, qisir qolgan sigir bo'lsa, aynan mana shu narsani tavsiya qilaman. Bu juda yaxshi ta'sir qiladi. Semirtiradi, kuyga kelishni ham o'z me'yoriga soladi, mavjud bo'lgan barcha o'sha makro, mikroelement, aminokislotalar barcha-barchasini to'ldirib beradi sizga. Bular tarkib nuqtai nazardan bir xil tarkibga ega, deyarli suyuq dori. Bularni e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha dozalari narga vitaminlarga nisbatan o'zgacharoq. Katta hayvonlarga 10-15 ml miqdorda qo'llashingiz mumkin. Bularni demak, xoh o'zingizni o'sha hayvon boqayotgan bo'lsangiz, demak, ukol qilish imkoniyatingiz bo'lsa, yo'riqnoma bilan tanishib chiqishingizni tavsiya qilaman. Yo'riqnoma bilan tanishib chiqib, shularni qo'llasangiz bo'ladi. Agarda bu ukol qilish imkoniyatingiz bo'lmasa, bosh vet vrach maslahati ostida yoki bosh vet vrachni o'zi to'g'ridan-to'g'ri bu nimani qo'llashni tavsiya qilaman. Hozircha sizlar bilan eng asosiy bo'lgan preparatlar bilan tanishib chiqdik. Bittasi qolgan, hozir buni aytib o'taman. Bu Satsom preparati. Satsom, boshqacha Katkom, har xil nom bilan nomlanadi. Satsomni vazifasi nima deymiz? Bu ham, demak, o'sha hayvonni muskulni to'plash hamda o'sha suyakni o'stirish jarayonlarini tezlashtirib beradigan preparat hisoblanadi. Buni vet vrachlarimiz asosan nima deymiz, ho'kizlarga ko'proq qo'llaydi. Chunki o'sha bordoqqa boqilayotganlar uchun juda mos keladi. Endi buni yosh o'sayotgan hayvonlarga ham bemalol qo'llash mumkin. U o'zingizning imkoniyatingizdan kelib chiqadi. Buni, demak, 100 kg tirik vazn hisobiga bitta shpris qo'llaniladi. Bu ichida mana hozir ochib ko'rsataman. Bu preparatimiz ham mana shunda moysimon och sariq tusdagi preparat hisoblanadi. Buni teri ostiga, faqat teri ostiga mana shu 5 ml miqdordagini 100 kg tirik vazn hisobiga qo'llaysiz. 300 kg chiqadiganga, demak, 3 ta shpris jo'natishingiz lozim teri ostiga. Bu ham juda yaxshi preparat, o'zim ham qo'llaganman. Hayvonlarni o'sish va rivojlanishi, vazn to'plashini tezlashtirib beradigan, o'sha bordoqqa boqilayotgan buqalar uchun juda mos preparat hisoblanadi. Bugungi ko'rsatuvimiz sizlar bilan shundan iborat edi. Hozir imkoniyat darajasida sizlarga o'sha vitaminimizni inyeksiya qilishni sizga ko'rsatib beramiz. Endi ko'rsatuvimizni amaliy qismiga to'xtalib o'tamiz. Hozir vitaminimizni, demak, yosh buzoqimiz bor mana. Hozir teri ostiga inyeksiya qilishni ko'rsatib beraman. Endi teri ostiga bu shaklda amalga oshiramiz. Mana bo'ldi. Endi muskul orasiga inyeksiya qilishni ko'rsatib o'tamiz. Endi keyingi amalimiz, demak, muskul orasiga inyeksiya qilinadi. Demak, bu 1 sm muskul orasiga kirishdi o'zi yetarli. Keyinchalik sekin asta
ichkariga yana ukolni kirib jo'natamiz. Bu demak iştahani ochadi, kasallikka chidamlilikka chidamlilikni kuchaytiradi hamda hayvonni o'sish va rivojlanishini demak tezlashtirib beradi. Mana 1 santimetr ham og'riq sezmaydi hayvonimiz. Keyin sekin-asta ichkariga qisman yo'naltiramiz. Va jo'natamiz. Mana bo'ldi. Shu bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Obunachilar, biz bilan birga bo'ling, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring.